Jannatga birinchi bo'lib Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam kiradi. Imom Muslimdan keltiriladi, Rasululloh aytadilar: "Birinchi bo'lib jannat eshigini qoquvchi menman." Rasululloh borib qoqadi eshigini. Jannat eshigiga kelaman, uni ochilishini talab qilaman. Jannat eshigining qo'riqchisi kim edi? Uning qo'riqchisi siz kimsiz deydi. Rasululloh Muhammadman deydi. U aytadi: "Sizdan avval boshqa hech kimga ochmaslikka buyurilganman." Birinchi bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qoqadi eshigini. Sahih hadislarda keltiriladi, anbiyolardan keyin birinchi bo'lib jannatga kiradigan oddiy inson Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Qarang, payg'ambar emas u kishi. Lekin payg'ambarimiz aytganlar: "Vallohi ma watiyal arda khayrun ba'dal anbiya min Abi Bakr Siddiq." Aw kama qala Rasululloh, Allohga qasam, payg'ambarlardan keyin yerga bosgan eng afzal inson, payg'ambarlardan keyin yo'lda turadigan eng afzal inson Abu Bakr Siddiq dedi. Qay badavlat odam bo'lgan shu kishi. Badavlat odam bo'lgan. Davlati jannatga birinchi bo'lib kirishidan to'smadi, aksincha yordam berdi. U kishilarning davlati qo'lida bo'lgan, qalbida bo'lmagan. Mol dunyosini Alloh rozi bo'ladigan yo'lda sarf qilgan, qullar ozod qilgan, nafaqalar qilgan. Ular molini o'zini xizmatiga solgan, dinini xizmatiga solgan, molini xizmatkori bo'lib qolmaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jannatga birinchi bo'lib kiradigan kishilarning surati haqida shunday dedilar. Buxoriydan bu hadis. Jannatga birinchi bo'lib kiradigan kishilarning suratlari Badr kechasidagi to'lin oyning suratiga o'xshaydi. Oy to'lganini ko'rasizlar, qanaqa chiroyli bo'ladi, qanaqa bir ajralib turadi. Ular jannatni tupurmaydilar, najosat chiqarmaydilar. Ichadigan idishlari oltindan, taroqlari oltin va kumushdan, ulardan oqqan terlari mushki ambarli hidi bo'ladi. Ya Alloh, terlasang xushbo hid kelsa. Bu qanday bir marhamat, qanday bir ne'mat. Ularning har birini ikkitadan ayoli bo'lajak. Ularning ayollarining sonlarining suyaklari ko'rinib turadi. Olmaydi. Aql bovar qilmaydi. Qanday qilib iligi ko'rinib turadi sonidan. Payg'ambar alayhisalom aytdimi? Qur'onda aytilindimi? Tamom. Biz aqlimiz yetishi shart emas, birodarlar. Endi qiziq chiqyaptimi? Ularning oralarida, jannatiylarning oralarida ixtilof va guna-kudurat bo'lmaydi. O'zichi atrofingizdagi odamlarga nisbatan qalbingizda birortasiga guna-kudurat, xafagarchilik bo'lmasa, bu huzur bu. Bu huzurni Alloh taolo jannatda bo'ladi deb aytayaptimi? Demak, bir insonning qalbi pokiza bo'lishiga dunyoda odamlarga nisbatan rohat ekan. Rohat ekan. Ularning qalblari xuddi bir kishining qalbidagi bo'ladi. Ertaga kech Allohga tasbih aytib turadilar. Jannatning eshiklari. Payg'ambarimiz aytganlar, jannatning 8 ta eshigi bor. Ulardan birining ismi Royyan. Bu eshikdan faqat siz bilan biz kiramiz inshaalloh. Mana 30 kun roza tutdik. Alhamdulillah, Allohning fazli. Bu eshikdan faqat ro'zadorlar kiradi. Oxirgi ro'zador kirib bo'lgandan keyin eshik yopiladi. Qaytib hech kim uchun ochilmaydi. Muborak bo'lsin bu bashorat hammamizga, birodarlar. Modomiki Allohdan savob umidida tutibmizmi ro'zani? Demak, mana shu eshik siz bilan biz uchun. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, mana shu 8 ta eshikni hammasidan bitta odam chaqirilishi mumkinmi?" dedi. 8 ta eshikdan kirishlik haqqi bo'ladimi birorta odam deganda, "Ha, ana shu kishi siz bo'lishingizni umid qilaman" dedi. Mufassirlar aytishadi, u eshiklar hammasi yonma-yon bo'lishi shart emas. Vallohu alam, biridan keyin ikkinchisi bo'lishi mumkin. Lekin nima bo'lganda ham mana shu 8 eshikdan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu chaqiriladi. Jannatning darajalari bor. Darajagani biz tilda etaj desak, osonroq tushunamiz. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd va lal-akhiratu akbaru darajatin va akbaru tafdila. Alloh taolo bu dunyoda siz bilan bizni qo'limizdagi mol dunyomiz, husnimiz, bo'yimiz, boylik, badavlatligimiz, farzandlar, bu masalada Alloh taolo darajani har xil qilgan. Birimizda ko'proq, birimizda ozroq. Endi oxiratda